Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Va biz Surxondaryo Hisori qo'ylarini, ona bolalarini juda zo'rlarini olib chiqdik do'stlar. Narxlari ham konkret bo'ladi. Videoni o'tkazmasdan sabr bilan ko'ramiz. Juda chiroyli. Ikki partiya qo'y ko'rsatamiz, aytib qo'yay do'stlar. Ikkinchi partiyaga bundan-da narxi yengillarini ko'rsataman. Xo'p, qaraysizlar do'stlar. Obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bizda faqatgina mana shunday yaxshilari chiqadi. Surxondaryo yaxshi hisori qo'ylarini ko'rasiz. Obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Keyin do'stlar, yana aytib qo'yaylik. Mana shunday qo'ydi niyat qilganlar bo'lsa, kommentariyada shunchaki niyat deb yozib qo'yib, bitta like bo'lsasiz yoki shunday qo'yi borlar boshqalarga omad tilab. Omad deb shunday yozib qo'yasiz, bitta like bo'lsasiz. Biz mana shu reklamadan tushadigan mablag'lar bilan qolgan xarajatlarimizni qoplab, sizlarga boshqa bozorlarni, faqat Sarosiyo uzun deno emas, boshqa bozorlarni yoritib beramiz. Ishonavering, jahon bozorlarini, boshqa Oltin soy deysizmi, Qiziriq deysizmi, boshqa katta bozorlarni ham meni talqinimda. Mana bu yerda bunaqa qo'y bor ekan, bu yoqda sifati bunaqa ekan, bu yoqda bunaqa ekan deb bozorda tahlillab ketaman-ku, xuddi shu tahlilda ko'rasizlar. Ana shuni kerak bo'lsa chekka, Tojikistonga ham chiqishimiz mumkin, boshqa viloyatlarga ham chiqishimiz mumkin. Mana ro'zadan keyin faqatgina poddershka kerak. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Bitta like bosib, mana shu 4000 5000 likelar bo'lib, mashina qo'llab-quvvatlasak, biz sizlarga mana shunday nima qilamiz? Sizlar bizga poddershka qilsalaring, biz ham sizlarga poddershka qilamiz. Haqiqatdan ishonavering. Lavz lavz. Xo'p, demak, bu yerda nechta qo'yimiz bor? Soni 33 dona. 33 dona qo'ylarimiz, mana qaraysizlar, bu qo'ylarning o'zi bahosi boshqacha. Mana bular, mana o'zi tulaydigan variantlari, mana haqiqiy sinjil qirg'ilaridan ham bor ekan. Qolganlari uch tulashdi, mana o'sha yarimga chiqib tulagan, ko'tidan tulagan. Ha, qaysi birlaridir, mana mana bular oldidan tulagan ekan, ha, mana bular oldidan tulagan. Ana shunday havasi har xil sifatdagi qo'ylar. Xo'p. Birdan tishlarini ham ko'rsatamiz, ha, 3-4 tasinimi. O'sha orqasidagini ushlang, ana shu alani ushlang. Ala o'zi bitta adenni boshqacha bo'lib turibdi. Nega olgansiz? Ha, 2 tish ekan. Va, mana 2 tish qo'yimiz. 3-4 tish qo'y. Nechta bor? 2 tish, 4 tish qo'ylarimizda. 10 ta bor 2 tishida. Ha, 10 ta 2 tish qo'yimiz bor ekan. Xo'p. Bu yerda ko'zlaringizni ko'ryapman. Katta-katta ko'zlaringiz ko'p ekan aksariyati. 20 dona mana shunday katta ko'zlar. 20 dona mana shundaylar, kattalaridan. Hozir mana shunaqa ko'zlarimizga ha, bu qo'y, ha. Ha, 4 tish qo'yimiz ekan. Juda zo'r. 4 tish qo'yimiz ekan. Yaxshi. Bir de kattaroqlarni ham ushlab ko'rsataylik. Buni kattaroq gavdalroqlarni hozir yosh-yosh qo'ylarni ushlab ko'rsak, mana ana shu qo'y nima deb? Bo'g'oz qo'y aka. Bo'g'ozmi? Yoshi nima? Az ko'rasiz aka, yoshi. Bu necha kilo keladi bu? 110 kilo keladimi? Pulga topilmaydi, fatin. Ha, 110 kilo keladimi? Xudo xolosa aka. Kelib qoladi, ha? Mana buni hisori deyishadi. Mana buni hisori deyishadi. Uni nima deydi? Hisori hisori deb bir xillar mayda qo'ylarni ham ko'rsatishyapti. Mana hisori do'stlar. Mana qo'ylarimiz bor. Bo'g'ozlik davrida shu qo'ylar ham shunaqa bo'lib qolganda. Ha, mana qani, yoshi nima ekan? 4 6 ga o'tibdi. 6 ga 6 ga o'tibdi. Uni yo'g'onligini. Qarang, sizni versiyangiz qancha? Sizni oldingizga qanday bo'lib turibdi? Qancha versiz? 110 kilo chiqdingizmi? 107 kilo, 107 kilo chiqqan odamni oldiga qo'y qanaqa bo'lib turibdi. Bo'ldi, qo'yavering. Ideal, ha, shunday ideal. Mana bu dumma shakllariga, eksteriyeriga qaraysizlar. Xo'p, yaxshi. Mana bu hozir bolasi kattaroqlari, sal o'sha eti qaytganlari bolasi kattaroqlarida. Ya, yashang. Qarang-qarang, ishon bo'ldi. Xo'p. Demak, mana shu ham bo'g'oz qarang. Qaysi? Ana shu ham bo'g'ozmi? Ha, ketadigan dadilar. Juda zo'r. Ko'zlari ham ma'qul. Chiqar ko'z aka. Hozir qo'y qilaman degan odam bo'ladi, xudo xohlasa. Qo'y qilaman tushungan odam oladi, haqiqatdan. Qo'ylarni tavsiya qilamiz, birodarlar. Hozir qo'ylarimiz juda zo'r. E'tibor berasizlar, biz kanalimizda faqatgina sara-saralarni olib chiqamiz. Buni bilasizlar. O'shaning uchun ham bizni qo'llab-quvvatlasalaringiz, biz yana o'sha sizdan ugina, bizdan bugina ketaveradi. Nimajon? Narxi nima qilamiz? Hamma gap narxida. Narxida boliga qarab, qo'yga kamchilik yo'q. Qo'ylaringiz zo'r, yosh-a. Sifatiga, aha. Yoshligiga, mana bolalari onasi
Tayyor ekoyda tayyor bo'ladi qo'zlari, xudo xohlasa aka. Aha. Mana aka, mana oldingizda qarang, o'zining ichida 20 tadan osh katta qo'zi bor aka. Hozir mana shu hozir meni nima emas, bozorda ham hozir qanday 2 million shu atrofida 2 millionni tepa ana kattalarini olyapti-da. Hozir endi uydan ham qo'zilarni qo'yamiz. Hozir o'sha uydan qo'ygan, masalan 26 dan narx qo'ygan qo'zilarimizdan ichidan bir sizda bir 15 ta 10 tala ko'ryapman-da. Mana shunday qo'zi aka, mana. Ha. Uji gava qo'zi bo'pti-da bu, kallasini ko'rsating. Uji gava qo'zi bo'pti-da. Bu nima deydi? Oddiy mayda qo'ydi kallasidek kallasi ham. Bu ushlab eplab bo'lmayapti-ku. Qani hozir. Qarang. Bor bir 35 kg zivoy vesta bo'lsa kerak. 35 kg ko'p aka. Og'irmi? Hey, onasi, qarasa. Doim pasaytaman. Onasi, ha, onasi shu ekan-a. Ha, yaxshi qo'ydan yaxshi narsa tug'iladi-da. Shunday. Xo'p, nima yo'q? Bo'ldi. Narxini buyog'ini kelishtiraylik, chiroyli qilib. Oladigan odam, oladigan qilib, chiroyli qilib beraylik, og'idan og'am olsin, baraka topsin. Mana shular, mana qo'chqor qo'ysiz aka. Bu ham qarang, qo'chqori ko'p bo'larni urg'otsizmi? Shuni aytay. Qo'chqori ko'p aka. Qo'chqori ko'p, ha? Ha, yashang. Ham qo'chqorsiz ko'p. Bo'ladi. Nech bilan beramiz? Bitta tishi urgan qo'y yo'q aka. Narxini gapiring. Narxini aka, bo'lar joyini aytaylik aka, 4 million 200 mingdan bo'lsa, dastavka qilib beramiz. Kami bormi? Bir joyga olgan odamga. Bir joyda olgan odamga? Ha. Yozi 52 50 qilib olsa ham bo'ladi-ku o'zi. Nechta dedik bu yerda? 33 ta dedikmi? 33 ta. Ha bir 10 ta 10 ta 10 ta qilib buna kelib tayoq taylab bo'lib olaman desa ham to'g'rimi? Bo'ladi. Kelsak bo'ladi. Boshida kelib lekin tanlab olsa yana ham udar bo'ladi. Ha, buna bo'g'oz qo'ylarni upurga bermaymiz. Endi Adelni o'ziga to'g'ri. Ha, Adelni o'zi narxi boshqacha bo'ladi. To'g'ri, bu tushunarli, bu tushunarli. Hozir mana bu narx aka 6 millionga berilmagan aka o'zi asli puli. Ha, hozir mana 40 qo'ydi yoki mana buni u tushunarli, u uncha bermaydi. Xo'p, bo'lmasa bular qamaymiz. Kelishadigan joylari bor, bemalol murojaat qilaverasizlar. Qo'ylarimiz do'stlar, haqiqatdan hozir bu yerda hammasi 85 plus tepa qo'ydi. Mana shu qo'ydi o'zi. Mana bu bo'g'oz deganimiz o'zi 90 bo'lsa kerak. A? Tepa deysizmi? Tepa ko'p qoladi. 90 ham deylik, mayli. 90 ham deylik. Mana haydang, bularni haydaymiz. Endi mana ularni ko'rsatamiz. Narxi yengilroq dedik-ku, bir xillar qimmatroq deydi. Qo'y yaxshi ekan, lekin qimmat deydi. Endi yaxshi narsa qimmat bo'ladi, do'stlar. Endi bu telefonda aytilish boshqa. Telefon olaman degan odam telefon qilib murojaat qilsa, unda boshqacha gurung bo'ladi. Faqat olaman deydigan realni insonlar o'sha telefon qilishlarini so'rab qolamiz. Birodarlar, shuning uchun o'zlaringizda ham, bizda ham ovora qilmaysizlar. Bularni ham ovora qilmaysizlar. Qo'ylarimiz sifatlari yaxshi. O'sha boya kommentariyada aytganimizdek, niyat qilganlar, niyat, ha? Qisqagina. Biz siz uchun mana shu videolarni taqdim qilyapmiz. Ishonsangiz, 45 50 km bu yoqqa kelyapman, 45 50 km bu yoqqa qaytyapman. 100 km yo'l video misol uchun mana keling-ki 10 15 daqiqaga borar. Shu 15 daqiqalik mehnatimiz ortida qancha mashaqqatimiz turibdi va mana shunday qo'ylarni sizlarga topib ko'rsatadiganimiz uchun ham bizni o'sha layklar bosib, qo'llab, niyat va omad deb yozib qo'yasizlar. Yashang. Bu narx yengillari shu yerda. Haydang, ularni ham narx yengillarini haydang. Mana bu yerda hayda. Haydaymiz. Haydab keling ularni. Haydang. Haydang. Mana videoni birdaniga uzmasdan ko'rsataveramiz. Ey jiyanchamiz qayerda turganida. Bu narx yengil deganlarimiz ham yomon qo'ylar emas, birodarlar. Lekin nima deydi? Qo'y bilan qo'ydi farqi bor, odam bilan odamning farqi bor, bularni ham biroz o'sha farqi bor, do'stlar. Ana shunday. U bo'yi bir xil bo'lishi mumkin, boshqasi bir xil mumkin, lekin bular ham juda yaxshi qo'y. Ichida bitta ikkita sal maydirog'i bor ekan-a, mana bu sal maydiroq ekan-a. Qo'chqor qo'ysizmi? Bas kattami? Dusoq, ha. Ha, dusoq, ha, bo'ldi. Dusoq bo'lsa tushunardi, gap so'zi yo'q. Dusoq qo'y o'zi birinchi tug'ma qo'ylar shunaqa bo'ladi. Keyin uje bundan keyin uje suyak buzib o'zgarib nima bo'ladi. Ana shunday. Xo'p. Bu yerda soni nechta? Soni 12 dona aka. 12 dona. Yaxshi. Hammasi yosh qo'y aka. Yoshlari hammasi yosh qo'y a. Appayli. Olib keling, tishini ko'raylik. Ana. Yaxshi, 4 tish qo'y. Endi 4 tishdi. Endi 4 tishga chiqqan ekan. Oldagi 4 tish qo'chqor ham bo'lasiz. Aha. Mana shu. Bular ham zo'r. Bularni qanchadan beramiz?
Aka bilmiyorum. Çünkü 700'den mesela veriyoruz aka. Çünkü 700'den? Dastavkası gibi veriyoruz bana. Dastavkası içinden çünkü 700 ha? Özbekistan boyları aka. Bir joyda olaman desa, mana mana bunu degan bir joyda olaman desa, mana 12 dona. Bir joyda kakras narxi ham chiroyli bo'ldi, o'zi ham chiroyli bo'ldi. 2 dona bo'g'ozi bor aka. 2 dona bo'g'oz, 2 dona bo'g'ozi ham bor a. Bo'g'ozi bo'lsa qarang. Bo'g'ozi bo'lsa yana 100 o'taylik. Shularda 36 qilaveraylik. Kelishamiz aka bu. Nima deydi? Onasini yemsin deydi-ku. Bu Ramazon oyiga bir nima qilaylik, yengillik qilaylik. Bizdan ketsa ketdi, biz endi. Ular qarang, hammasi 7 zo'r aka. Sifati ham yomon emas aka. Chiroyli. Shunday, shunday. Mana qo'zilariga qarang mana. Shunday. Bo'ladi. Hayramiz, haydaymiz. Ozgina yo, sozgina kerakli gaplar va videolar bo'ldi. Ha, qo'ydi mana o'zlaringiz ko'rib baholab holatlarini ash qo'ydi ushlangda, ash qo'ydi ham bitta ushlangda, shuni ham ushlang. Ana shu chekkadagini. Mayli, mayli o'tib ketib qoldi. Ashuni ham zo'r qo'y ekan, o'zi ichida. Bitta qaysi? Ha, dusoq deganingiz bitta maydiroq ekan, ha? Keyin mana bu sal ozg'inroq ekan. Yana shu, yana shu ikkinchi, ana shu sal ozg'inroq ekan. Qolganiga gap yo'q. Zo'r. Kim olsa ham o'sha qo'rasiga baraka bersin do'stlar. Qo'yda faqatgina baraka bor. Qo'yda faqatgina baraka bor. Barchangizga birodarlar faqatgina mana shunday sifatli qo'ylarni boqishni tilab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.